Qirg'iziston Bishkekdan akalar, yangi partiyalar yetib keldi akalar. Xudo xohlasa, videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Chiroyli qilib sizlarga akalar video обзор ni qilib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qo'y chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kuzatayotgan aka-ukalar. Akalar, xudo xohlasa bugun biz sizlar uchun video съёмка larni Namangan viloyati Namangan tumani o'sha siz bilgan Tepa qo'rg'on olib boramiz. Akalar, videolarimizni yoqsa, bizdan like tugmachasini akalar ayamaysizlar. Xudo xohlasa akalar, bugun akamiz Abrorbek yangi partiyalarni olib kelibdilar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib tursangiz, chiroyli qilib sizlarga akalar video обзор ni qilib beramiz. Mana bunaqa oq yuz variantlarni yetib kelibdi. Akalar, hafta kunimizga bugun seshanba. Boshlangan kunlaring hammalaringga xayrli, barakotli bo'lsin. Число larimiz 4 avgust 2026-yil akalar. Xudo xohlasa mana bunaqa velikantidan, bo'g'ozlardan boqolmaydigan akalarga bemalol aloqa ochib turasizlar. Xudo xohlasa ichida bitta ikkita bo'g'ozlari ham bor ekan akalar, xudo xohlasa. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib akalar yoritib beramiz. Abrorbek, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Birinchi yaxshi kelib oldingiz. Yaxshi, rahmat. Obunachilar, assalomu alaykum hammaga. Bugungi xudo xohlasa yangi partiya keldi. 5-6 partiya qilib chiqarib beramiz. Narxlar sindirib Vaqtimiz beramiz. yetganicha. Ha. Bo'ldi. Xo'p, birinchi partiyamizga soni nechtani bu yerda? Birinchi partiyamiz soni 18 dona. Soni 18 bosh akalar, xudo xohlasa birinchi partiyamizga soni 18 bosh. Zo'rlaridan keldi bugun. Haqiqiy mana zo'rlaridan, haqiqiy orqa boshlari ham nihoyatda chiroyli, go'zal variantlari yetib kelibdi. Tishi ham hali yosh. Tishi ham ikki tishdan ikki endi o'tgan. o'tibdi akalar, qaranglar. Metrimiz bormi? Metr ham tashlab ketaylik. Mana orqa boshlari akalar. Mana akalar, yerdan balandligi akalar. U ham pisib turibdi lekin. 80 plyus ekan. Mana hurmatli obunachilar, xudo xohlasa qaysi qo'y yoqsa metkani qilib tashlayverasizlar, pastdan nomerida Telegramlar akalar bo'ladi xudo xohlasa. Orqa boshlariga alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari mana bunaqa tikka dumba, yorma dumba, разрез lari nihoyatda chiroyli akalar xudo xohlasa. Mana qaranglar, soldat bo'lib terilib turibdi. Haqiqiy yuz boshlari ham go'zal mana akalar. Mana qaranglar. Mana. Zo'rdan boqaman deganlar akalar bugun aloqada bo'laverasizlar. Shashta ko'rinadida qo'ylar. Jonivorlar. Ular bo'g'ochchilar borku shular. Bo'g'oz. Mana boshlar. Mana ikki tish. Ikki tish ekan jonivor. Keling, men bunga ham metr solib qo'yaman. Qo'y. Qo'y o'ta charcha ekan. Yerdan baland Pisib turibdi qo'y. Qo'y pisib turibdi. 80 plyus ekan. Orqa boshini bitta ko'rsatib qo'ydik. Mana orqa boshi ham nihoyatda chiroyli akalar, qaranglar. Xudo xohlasa o'zim qo'yib olaman degan aka-ukalarga bemalol akalar tavsiya qilaveramiz. Bitta bodam guli bor ekan, akalar, qaranglar. Bodam gulini qaranglar, orqa boshini. Nihoyatda chiroyli, qorin solib qo'ygan ekan. Yerlim ham solib qo'ygan. Abrorbek, bular nima deymiz bo'g'oz qisirligini? Bo'g'ozlari bor, Murodjon. Aha. Bo'g'ozlari ham bor. Qisirlari ham bor. 50 50. 50 50 ya. 50 50 akalar, mana shu narsaga olaverasizlar. Qo'chqorda akalar zo'ri bo'lsa qo'shib, xudo xohlasa bolasini uzoq yillar olib yuraverasizlar. Abrorbek, mana shu qo'yam nihoyatda chiroyli ekan. Mana shu qo'ydan bir ko'rsataylik obunachilarga. Mana bu qo'yni qarang. Mana akalar, xudo xohlasa ko'rib turaverasizlar. Oq yuz variantlaridan bor ekan akalar. Ajratsa ko'rinadida Murodjon. Shunday. Uzun ham, uzunligi ham uzun akalar, mana shu qo'ylar. Tishi ham Tishi ham mana 4 tish ekan. 4 tish ekan akalar. Mana qaranglar. Orqa boshini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Orqa boshini qaranglar akalar. Orqa boshi ham nihoyatda chiroyli. Uzun qo'y ekan nihoyatda mana. Kelajagi bor. Haqiqiy qo'chqorni zo'ri bor degan aka-ukalarimizga bemalol tavsiya qilaveramiz. Xo'p, bo'y basi Abrorbek 80 plyusga olishaver ekan. 85 gacha bor. Yeb icharlarda muammosi yo'q, sinab olgansiz. Muammosi yo'q, Murodjon. Bemalol. Bir hafta sinab olishaveradi. Ha, bir hafta sinovi bor. Xo'p, xudo xohlasa buni Abrorbek narxini nima deymiz narxini buni? Narxini chiqarishyapti boshlar. Narxini endi o'zimiz bilib chiqaraveramiz. 8,5, 8 chiqarishyapti. 8 da o'tib beramiz, chiroyli qilib. Necha pul qilib berasiz Abrorbek? 7,5 emas, 74 dan beraman. 7 million 400 ming so'mdan. Ha. Soni 18 bosh dedingiz a? Abrorbek 18 boshda bir joyga olgan odamga aytgan summa sal qimmatlik qiladi. O'shanga Qo'ylar arziydi ama. arziydi. Lekin hamma narsani xayr sunnati bor. Xayr sunnatini chiroyli qilib bersangiz, shunga qarab telefon qilishadi. Partiyalar ko'p. Ha. Cho'zmaylik. Yengil qilib beraman. 7 million so'mdan olishsin hammasini. 7 million so'mdan. Ha. Tanlab olganchi? Tanlab olgan plyusi bor. Plyus bor, ha? Birodargan gapni aytib qo'ya oldim, Murodjon. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana mayda mayda gap keragi yo'q. Akalar, xudo xohlasa hammasini 18 boshni bir joyga olgan odamga xudo xohlasa ichida bo'g'ozlari ham bor akalar. 7 million. 7 million so'mdan akalar, xudo xohlasa uyingizga yetib boradi. Доставка ni qayergacha qilib beramiz? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный, xudodan. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный. Undan uyog'iga Kelishilgan. Kelishilgan holatda, akalar. Bemalol qarshi ko'rasizlar, ekrandan nomerlarga, xudo xohlasa, qaysi qo'y yoqsa, метка ni qilib tashlasalaring, Telegramdan ishlaringizni, akalar, bitirib berishadi. Bizni kuzatishda davom etinglar, akalar, bizda endi keyingi partiya. Bizlar obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa haqiqiy zo'rlaridan, gazi kuchlilardan, akalar, qaranglar. Qo'yni sifatiga alohida ahamiyat berasizlar. Simjun variantlarida, akalar, qaranglar. Xudo xohlasa, o'zim qo'y bo'laman. Zo'rlardan boqaman degan aka-ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz. Qo'yni yuz boshlariga, hamma yog'iga, to'nlariga alohida ahamiyat berasiz, akalar. Oyoqlari ham stakan tuyoq, orqalari mana bunaqa tikka dumba, mana bunaqa yorma dumba variantlarida, akalar, xudo xohlasa. Abrorbek, xudo xohlasa, ikkinchi partiyamiz soni nechta bu yerda? 8 dona soni. Simjun variantlari. Simjun. Yungini to'kadigan. Qo'y boshlari qanaqa, Abrorbek? 85 плюс минус ga olishaveradi. 85 плюс минус ga olaver ekansizlar. Hurmatli obunachilar, yuzlarini qaranglar, yuzlari tiniq, nihoyatda zo'r. Xo'p, yosh oylar nima deymiz, Abrorbek, ularni? 4 tish, 2 tish, 4 tish, bitta ikkita. Aksariyati 4 tish, a? Ha, aksariyat. Aksariyat 4 tish mana, akalar. Xudo xohlasa, 2 tishi ham bor ekan ichida. Qo'llariga alohida ahamiyat berasizlar, qo'llari ham nihoyatda chiroyli, gazi kuchli qo'ylar. Mana, akalar. Qaysi qo'y yoqsa, метка ni qilib tashlayverasizlar bemalol, akalar. Mana uzun-uzun yemuzunlaridan, akalar, xudo xohlasa. Mana o'zim qo'y qo'ya olaman degan aka-ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz mana. Qo'yni sifatlariga alohida ahamiyat berasizlar, sifatlari ham nihoyatda chiroyli. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, qaysi qo'y yoqsa, метка qilib tashlayverasizlar, sizlarni bitirib berishadi. Optimiga olishsa maza qilishadi, Murodjon uni. Abrorbek, buni cho'zmaylikda narxiga o'taylik. Narxi nima deymiz buni? Bularni 7,5 dan o'tib beraman, qarang. Ha. 73 dan bo'ladigan narx. Bo'ladigan narx, ha? Bo'ladigan narxi. Telefon qilishsa, оптом ga o'tib berasiz, endi. Sotamiz, ha. Bitta ham, ikkita ham sotaveramiz. Bitta ham, ikkita ham, akalar, sotilaver ekan, xudo xohlasa. Telefon qilsalaring, xudo xohlasa, метка ni qilib tashlasalaring, ishlaringizni bitirib berishadi. Akalar, xudo xohlasa, ko'p turasizlar. Yana bundan keyin ham, xudo xohlasa, pul arzon partiyalarimiz bor, akalar. Xo'p, xudo xohlasa, telefon qilaveradi, telefon qilishaveradi, telefon qilgan odam, xudo xohlasa, ishlarni bitirib berasiz. Bitta ham, ikkita ham olgan odamga sotaverasiz. Qo'ylar zo'rlari kelgan. Haqiqiy zo'rlardan kelgan, akalar, xudo xohlasa. Kelib ko'ramiz aka-ukalarga lakasalar tashlab beriladi, akalar. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar, bizda endi keyingi partiya. Obunachilar, bizda endi keyingi partiya, keyingi partiyamizga mana bunaqa, xudo xohlasa, Hisorni boqaman degan aka-ukalarimizga Hisorlarni haqiqiy zo'rlardan bitta mana bunaqa arashan порода si ham bor ekan, akalar, xudo xohlasa. Erinmasdan oxirigacha ko'rib tursalar, chiroyli qilib sizlarga, akalar, video обзор ni qilib beramiz, akalar. Abrorbek, qisqacha ma'lumotlar o'zingiz berasiz. 4 dona. Aha. Xohlasa bo'g'ozidan. Bo'g'ozida hammasi. Kambag'al bo'y qiladigan variantlari. O'sha qanaqa, Abrorbek, bu? Boshida 4 tishda hammasi. Hammasi 4 tishdan, akalar, qaranglar. Issiq bo'lgani uchun ular kallasini yerga yegib olyapti, akalar. Lekin qo'yni sifatlari nihoyatda chiroyli. Abrorbek, bularni xudo xohlasa bo'ybasini nima deymiz bularni? 80 плюс. 80 плюс da. Boshlari 4 tishda hammasi bo'g'oz. Bo'g'ozni berishgan, bo'g'ozni sotamiz. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa sifatlari yaxshi, xudo xohlasa zo'rlardan boqaman deganlar. Kashtanidan boqaman deganlar uchun. Tushlarga alohida ahamiyat berasizlar, tushlari ham nihoyatda chiroyli. Mana quloqlari shalpon quloq, hammasiniki, akalar. Xudo xohlasa zo'rlardan boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa haqiqiy gigantlardan. Xo'p, yeb ishlarda muammosi yo'q, Abrorbek. Muammosi yo'q. Sizlar olishaveradi. Katta sinovi bor, xudo xohlasa. Narxi nima deymiz, Abrorbek? Narxi bo'ladigan narxini aytamiz. Shunday, ha. Partiya ko'payib ketyapti, kun ham isib ketyapti. 74 dan berishsa 7 million 400 dan uylarigacha yetkazib olib borib beramiz, xudo xohlasa. 7 million 400 ming so'mdan, xudo xohlasa, hammasini bir joyga olgan odamga xudo xohlasa ketaverar ekan, mana qaranglar. Haqiqatda zo'rlardan, simjunlardan boqaman deganda, akalar, bugun aloqada bo'laverasizlar. Mana haqiqiy zo'rlardan, akalar. Xo'p, xudo xohlasa bitta olaman degan ukalar ham aloqaga chiqaverasizlar, Aloqaga chiqishaveradi, xudo ishlaringizni bitirib berishadi, mana. Mana. Soni to'rt bosh, akalar, xudo xohlasa olib tashlab qo'yinglar, bo'g'oz. Sal kundan keyin bittadan tug'ib bersa, akalar, narxi 10 million bo'ladi, mana. Zo'rlaridan boqaman deganlar, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Abrorbek, bu so'nggi partiyamizmi, yana bormi? Bu yana bir partiya bor. Yana bir partiya bor, ha? Akalar, yana bir partiya qo'yimiz bor ekan. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Oxirigacha turaveringlar, xudo xohlasa narxlar arzonroq qilib beramiz. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, savdolashish sunnat, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa savdolashib, talashib tortishib olaverasizlar. Akalar, xudo xohlasa biz endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya. So'nggi partiyamizga ikki dona go'zaldan. Mana bunisi, akalar, qo'chqor ekan. Orqasi, oldi kengligiga alohida ahamiyat berasizlar, tuyoqlariga. Bunisi urg'ochi ekan, Abrorbek. Urg'och. Mana buni qaranglar, akalar. Shalpon qulog'idan qo'chqori ham nihoyatda chiroyli, haqiqiy go'zallardan boqaman deganlar, akalar, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Mana tushlariga ham alohida ahamiyat berasizlar, akalar. Mana qo'yni стойка lari ham nihoyatda go'zal, chiroyli. Orqa boshlari ham, akalar, kelishgan. Mana xudo xohlasa ikki dumbasidan zo'rdan boqaman deganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yelim tashlab qolibdi, Abrorbek. Bo'g'oz emasmi bu? Yo'q, bilmayman, bo'g'oz. Hali yosh lekin 5 oylik. Mana, akalar, quloqlari ham tiq tegmagan, shalpon quloq variantlaridan. Shu yerda tug'ilgan bular. Shu yerda tug'ilgan, a? Qirg'izistondan olib kelingan qo'ylar tuqqan. Qirg'izistondan mana xudo xohlasa mana o'zlarini uyda boqib turgan qo'ylar ekan mana. Xudo xohlasa sotuvda. Xo'p, Abrorbek, necha oylikka beramiz bularni? Bular 4 oylik, плюс-минус. 4 oylik плюс-минус dan. Xudo xohlasa, akalar, mana qo'y olaman deganlarga bemalol tavsiya qilaveramiz mana. Qulog'ini qaranglar. Qulog'i shalpon quloq. Shalpon. Mana haqiqiy Qo'chqor, go'zal. Urg'ochi. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Yeb ishlarda muammosi yo'q, bemalol sinab olishaveradi. Bemalol sinab olishadi. Buni narxini nima deymiz? Narxini ikkalasini olishsa, xudo xohlasa 11 million so'mga beraman. 11 million so'm. 5 million 5 500 million 500 dan. Xohlasalar urg'ochisini, xohlasalar qo'chqorini olishsin. 5 million 500 dan ketaveradi. Deb joningiz sog' bo'lsa. Akalar, xudo xohlasa, kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xayr sunnatiga ham ozgina o'tib o'tib beradi. berasizlar o'zlariga. Bo'ldi. Hamma qo'yga o'tib beraveradi. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsa. Akalar, xudo xohlasa, xo'p, bizda so'nggi partiyamidi? So'nggi partiya. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Kelgan odamni ishini bitirib beraman, lakashalar tashlab berilaveradi. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, akalar, xudo xohlasa, ketkazmaslarga rozi bo'lsa, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Xudo xohlasa, kuzatishda davom etinglar. Mana shunaqa yaxshi qo'ylar chiqqanda xudo xohlasa sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi.